azizlar qisqagina video instruksiya ushbu airdrop haqida bir necha kun oldin xabar bergan edim bu lemont airdrop okek birjasi bilan birgalikda hamkorlikda o'tkazilyapti demak do'stlar biz tesтtовый ok tokenlarini olib ular orqali lemont tokenlarini real holatda ishlashimiz mumkin edi mana shuni ko'pchilik koshelokka chiqarib olishni klayim qilib chiqarib uorishni bilmayapti hozir men sizlarga ko'rsatib beraman farm bo'limiga o'tib olamiz va metamask koshelegimizga kirib olamiz metamaskda kerakli bo'lgan tarmoqni tanlab olamiz bu tarmoqni qanday qo'shish haqida telegramda yozib qo'yganman tarmoqni qo'shdik va mana bu yerda lemt tokini ko'rinib turibdi buni qanday qo'shdik e, tokenni kontrakt adresi kanalda bor добавить token qilasiz uni копировать qilib olasiz пользовательский token va mana bu joyga mana yani shu kontrakt adresini qo'yasiz hamda o'z öz o'zidan simvol va mana bu joydagi sonlar o'zgarib o'zi tokenni nomi kelib chiqadi va далее далее bosib siz soxranit qilib olasiz oqibatda mana shu demak token bu yerda ko'rinadi endi hozir connect qilib ulab olamiz metamask orqali mana uladik pastroqqa tushamiz va bu yerda bizda stakingga to'qson to'qqiz ok tokenini qo'yganmiz bu bilasizlar 12000 dollar atrofida тестовый yani token va mana bu yerda endi realьный lend tokenlarni ishlaymiz buni bizga birga bir qilib realni tashab beradi Claim tugmachasini bosamiz yesni bosamiz va mana bu joyda bizga metamaskdan xabar kelib chiqadi ya'ni mana komissiya so'rayapti ya'ni ana shu testoviy tokendan komissiya so'rayapti подтвердитьni bosamiz bo'ldi biroz kutamiz va mana bu joyda hozir yo'q bo'lib qoladi mana ko'rdingiz yo'q bo'lib qoldi nol bo'lib qoldi hammasi endi mana bu joyga kiramiz va qaraymizki mana bizda demak tokenlar kelib tushdi do'stlar mana ko'rsangiz hammasi bu yerda отображаться qilyapti ko'rinib turibdi demak do'stlar xuddi mana shunday bo'ladi bu yerga ok tokenlardan yana olsangiz bo'ladi har kuni bir martadan yuza ok tokenni olib mana bu joyga qo'shib borsangiz bo'ladi bu yerda limitn ko'paytirish uchun to'rtta do'stingizni taklif qilishingiz kerak va siz limitga ega bo'lasiz ya'ni ko'proq o'q ok tokenlarni stekingga qo'yish mumkin bo'ladi hammaga omad tilayman sog' va salomat bo'linglar